Sochimni taraganimda soch tolasi to'kilsa jarima lozim bo'ladimi? Bismillah, alhamdulillah, vassalatu vassalamu ala rasulillah. Demak, hojilar ihromga kirganlardan keyin ihrom man qilgan ishlardan tiyilishlari kerak. Ya'ni umra bo'lsin, haj uchun bo'lsin, niyat qilib ihrom bog'lagan kishi bir qancha ishlardan tiyilishi kerak. Ya'ni ihromda man qilingan ishlar deymiz. Shulardan bittasi inson o'zi tuklarini tushirish yoki sochini olish, soch-soqolini olish, badandagi tuklarini olish yoki ularni qashib bo'lsa ham tushirishdan qaytariladi. Ya'ni inson u tuklarini olmaydi ihromda bo'lgan holatda. Xuddi shunday savolda aytilayotgandek, tarash ham bu soch taraganda albatta bir qancha sochda to'kiladi, bundan qaytariladi. Sochni ko'pi bilan 4 kun, 5 kun ihromda yuradi. Bu paytda bu narsadan ehtiyot bo'lib turish kerak. Chunki soch taraganda albatta sochlar to'kiladi. 3 donagacha sochini to'ksa deydi ulamolarimiz. O'zi bilib turib sochini to'ksa, har bir dona sochi uchun deydi, bir hovuchdan taom beradi. Kimgadir bir hovuchdan xurmomi, taom, bug'doy arpa bersin deydi. 10 donagacha to'ksa sadaqa beradi. 2 kg bug'doyni o'zini yoki qiymatini beradi deydi. 10tadan oshiq tuklarini o'zi bilib to'ksa, u endi qo'y so'yish vojib bo'lib qoladi deydilar. Demak, ihromda turgan kishi o'zini qasddan bilib turib tuklarini yulish, tushirish, har xil yo'llar bilan tushirishdan ehtiyot bo'lish kerak. Bu ihromda man qilingan ishlardan hisoblanadi. Allohu a'lam bis-savob. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh.